Qani oshkora targ'ibga ruxsat bo'lmagan, oshkora da'vatga ruxsat bo'lmagan bir paytda asta-sekin atrofdagi Quraysh kofirlari bu narsadan boxabar bo'lib qoldilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qattiq qarshilik ko'rsatdilar. Eng achinarlisi o'zining amakisi bo'lgan Abu Lahab va uning ayoli qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu yo'ldan qaytarishga harakat qilib ko'rdilar. Ammo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini oldiga Alloh qo'yib qo'ygan buyuk vazifani bajarishlik uchun har qanday mashaqqatu mushkilga rozi edilar. Ana bundan keyin asta-sekin Abu Jahl va boshqalar utbalar, ular sekin-sekin o'zlari bu narsadan boxabar bo'lib, to'planib, majlis qilib, nima bo'lyapti, yoshlarimiz qayerga qarab ketyapti, nega butlarimizdan yuz o'giryapti deb g'azablanadigan bir paytda edi. Abu Bakr Siddiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga, "Keling, Ka'bani oldida bir Qur'on o'qiylik" dedi. Rasulimiz alayhissalom, "Ya Abu Bakr, hali Alloh bunga amr qilgani yo'q. Hali biz zaifmiz, oshkora gapirmasligimiz kerak" deyishlariga qaramasdan Abu Bakr Siddiq Ka'ba oldida Qur'on o'qiyordilar. Buyoqda turgan Abu Jahl, Abu Lahab, Utba va boshqalar ko'rib bir-birlariga qarab, "Nima deyapti bu? Bizning Ka'bamiz butlarimiz atrofida Muhammad alayhisolatu vasallamda aytgan gaplarni aytyaptimi?" dedilar va u joyda payg'ambarimiz alayhisolam birga edilar. Ular kelib ularni ura boshladi. Aziyat boshlandi. Alloh bir deganligi uchun, Rasulimiz barhaq deganligi uchun kaltaklanishlik boshlandi azizlar. Ana o'sha joyda Abu Bakr Siddiq xijolat bo'lib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelayotgan toshlarni ko'krayi bilan to'sar, yuzlari bilan to'sar, payg'ambarimizga ozor yetmasin deb turar edi. Lekin birdan yiqilib tushdilar. Utba yugurib kelib qo'lidagi kovushini olib Abu Bakr Siddiqning yuzlariga chunonam urdiki, Abu Bakr Siddiqning burni sinib ketdi. Yuzlari shib ketdi, behush bo'lib qoldi. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qavmdoshlari kelib, ularni atrofini himoya qilib Abu Bakrni qutqarib olib ketdilar. Bir necha kun behush bo'lib yotib qoldi. Birdan ko'zini ochdi. Ko'zini ochganlarda oldalarida onalarini ko'rdi. Qavmi qarindoshlari o'rab turardi va o'ziga kelganligidan mamnun bo'ldi. Ammo Abu Bakr Siddiqni ko'zini ochib birinchi aytgan gaplari nima bo'ldi bilasizmi? "Voy, jonim og'riyapti" demadilar. Ko'zini ochib birinchi aytgan gaplari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nima bo'ldi dedilar. O'zlarini da'vatga olib chiqib qo'yib, Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni kaltaka qo'yganligi uchun ming xijolat bo'ldilar. "Nima bo'ldi?" dedi. Afsuski u paytda onasi musulmon emas edi, otasi musulmon emas edi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Onalari g'azablanib ketib, "Qo'y o'sha odamni" dedilar. "Mana shu odam bilan bo'lganingdan beri boshing baloda" deb jahli chiqdi. "Onajon, Rasululloh haqida bunday gap gapirmang" dedilar. Bunday deyishdan qaytardilar va aytdilarki, "Men to Muhammad sallallohu alayhi vasallam rasulim haqida xabar topib kelmaguningizcha bir qultum ham suv ichmayman" deb turib oldi. Onalari, "Jon bolam, qayerdan topaman, axir u biz sening do'stingni qayerdaligini ham bilmayman-ku" dedilar. Shunda Abu Bakr Siddiq Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning singlisi Fatimani oldiga boring dedilar. U musulmon bo'lib hech kimga bildirmasdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eng yaqin sahobalaridan boshqalari bir-birini musulmon bo'lganini hech kimga bildirishmasdi. Abu Bakr Siddiqning onalari o'rinlaridan turib, majbur bolasi ertaga nobud bo'lib qolmasligi uchun bir qultum ham suv ichmaslikka qasd qilganligidan qo'rqib, Fatimani uylariga bordi Hazrat Umar singillar. Eshigini taqillatganda ichkaridan u ayol chiqdi. "Men Abu Bakr Siddiqning onasi bo'laman. U Utbaning qo'lida qattiq kaltaklanib uyda yotibdi va Rasuli Muhammad do'sti haqida ma'lumot so'rayapti. Seni oldinga yubordi" dedi. Bu fitnamikin deb qo'rqqan Fatima, "Men Abu Bakr degan odamni ham Muhammad alayhisalom degan odamni ham tanimayman" dedi. Shunda Abu Bakr Siddiqning onasi, "Bilmadim qizim, o'g'lim og'ir ahvolda yotibdi. Seni oldinga yubordi. Xohlasang birga borib ko'r" dedi va orqasidan asta-sekin Fatima birga bordi. Yo'lda bu narsa to'g'rimikin, fitnamasmikin degan qo'rquv bilan Abu Bakr Siddiqning uyiga bordilar. Azizlar, islom odamlarni bir-biriga begona bo'lsa ham iymon bilan ota bola do'st qilib yuborar ekan. Hozirgina Abu Bakr Siddiqingizni tanimayman deyotgan Fatima ayol eshigidan kirib Abu Bakr Siddiqning holini ko'rib, o'z otasini azoblanib turganini ko'rganda yig'lab yubordi. "Ya Abu Bakr" dedi. "La'nat bo'lsin. Nima qildi sizni bular?" dedi. Shu holatda yotgan Abu Bakr, "Qo'y meni ey qiz" dedilar. "Rasulim haqida xabar ber." Yuraklarim ezildi. "Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nima bo'ldi axir?" dedi. Shunda sekin oldalariga kelib Fatima, "Ya Abu Bakr, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshilar. Arqamani uyiga berkitib qo'ydik. Salomatlar" dedi. "Meni oldiga olib boringlar" dedi Abu Bakr Siddiq. "Axir turolmaysiz, oyoqlaringiz ham singan, yuzlaringiz qonagan, shishgan.
oboringlar, boshqa gap yo'q deb turib oldi va onasi bilan Fatimani yelkasiga qo'lini qo'yib, oyoqlari sudralgan bazo'r holatda Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldiga bordilar. Payg'ambarimiz alayhissalom arqama xonadonida yotardilar. Shundoq kirishlari bilan Rasululloh o'rinlaridan turib ketdilar. Qarasalar, jonajon do'sti bo'lgan, birinchi sahobasi bo'lgan Abu Bakr Siddiqning yuzini tanib bo'lmas edi. Bag'rlariga bosdilar. Shu payt azizlar, ajib bir holat bo'ldi. Ayni mana shu holatni agar bir insonga nasib qilsa, bilmayman qanday so'rardikin. Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan Abu Bakr Siddiq duo so'rash imkoniyatini ko'rib qoldi. Rasulimiz alayhissalom duo qilishliklarini xohlab qoldi. Nima deb o'ylaysiz? Nima deb so'radi Abu Bakr Siddiq? Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, mani azobladilar, mani dardimga shifo so'rang deb duo qilishini so'radilarmi yoki jannatni so'radimi? Nimani so'radi? Hech kimning xayoliga kelmagan narsani so'radi. Haqiqiy musulmon farzand so'raydigan narsani so'radi. Ya Rasululloh dedilar. Tashqarida onam turibdilar. Duo qiling, onam musulmona bo'lsinlar. Onam mu'mina bo'lsinlar dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom bu gapni eshitib qo'llarini duoga ochdilar-da Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning onasiga iymon ato qilishligini so'rab duo qildilar. Birdan Abu Bakr Siddiqni onalarining ichkariga olib kirdilar. Kirishi bilan Rasulimizni ko'rib, ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb iymon keltirdilar. Abu Bakr Siddiq yig'lab yubordilar, onalarini quchoqladilar. Muborak bo'lsin mening musulmon onam, iymon muborak bo'lsin dedi. Axir onasi musulmon bo'lmasa do'zaxda kuyishidan qo'rqqan bu farzand uchun onani musulmon bo'lishligidan ortiq baxt bormidi? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning hayotidagi eng quvonchli, eng baxtli kun uning onasini musulmon bo'lishligi edi. Kiryotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yomon ko'rgan ayol sevib chiqdi. Kiryotganda johila bo'lgan ayol musulmon bo'lib chiqdi. Kiryotganda Rasulimiz alayhissalotu vasallamga adovatda turgan ayol sahobiya bo'lib chiqdi. Oddiygina bir mu'min musulmonda mushrika onasi bo'lgan ayol mu'min musulmon taqvoli bir insonni mu'mina onasiga aylandi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yegan jarohatlarini ham, yegan kaltaklarini ham unutdi. Chunki uning uchun katta mukofot validai muhtaramalarini musulmon bo'lishligi edi. Farzand eng yaxshi narsani shuning uchun onasiga aylanish kerak azizlar. Duo qilganimizda o'zimizga emas, onamizga ko'proq duo qilishimiz kerak. Hamma fazilatlar, hamma yaxshi narsalar onamizga bo'lsinki, biz mana shu sahobalar va Rasulimiz alayhissalotu vasallam.